So'xning tog' yaqiniga aholi turli mevalar ekan. Shu yerga chodir tikib, 2 oy manzilda yashaydilar. Jobrali ota Ashurov tog' bag'ridan 1 gektardan ko'proq yer olganiga 20 yilga yaqinlashibdi. Shahardan 100 tubdan ko'proq subxon o'rigi daraxtini olib kelib ekkandi. Suvsiz bo'lgan manzilda o'rik daraxtini ko'kartirish oson bo'lmadi. Teleshka bilan suv qo'yardik. Birinchi marta nimamiz 1-2 yil o'sha nima bilan teleshkalar bilan, bolalar bilan, kelinlar hammamiz suv qo'yib nima qildik? Men 2006-yil keyin nasos qurib, nasosni o't nima qilib suv berib, mana o'shandan beri shu yerda halol mehnat qilib, bola chaqamizni boqib kelyapmiz. 5 yildan keyin daromad qilib, oldin ozgina nima qilib, keyinchalik ko'payib ketaveradi daromadlar ham. Xudoga shukr, mana bularni sotib, uylarni oldik, bolalar chaqalarini uylantirdik. Kun isitishni boshladi, ammo havo shaharchalik jazirama emas. Dehqon oilasi o'riklarni terib olmasa bo'lmaydi, pishib yetishgan. Jobrali ota va nabirasi etakni ushlab turadilar. Kichik o'g'il daraxt tepasiga chiqib o'rik qoqadi. Endi bu har narsani o'zining zavqi bo'ladi. Endi maza qilib biz ham o'shanga nima qilib, rohat qilib, terib yuramizda. Shuni tersak maza qilamiz biz ham. Qoqib olingan o'riklar idishlarga solinadi. Ana keyin quritiladigan joyga ota olib boradi. Ana endi ayollar ishi boshlandi. O'riklarni barkaklash ishlarini Nazirxon aya va uning kelinlari amalga oshiradilar. Erkaklar o'rikni qoqib olib kelib berishadi. Biz uni xurmonga yoyib quritamiz. Sotishga damlaymiz. O'riklar ikki xil turda quritiladi. Biri danaksiz, yana biri danakli qilib. Endi danagini alohida qilsak yaxshi ketadi-da. Rossiyaga yaxshi ketadi. Yaxshi oladi. Dorilangani shunaqa bo'ladi. Dorisiz qoradi, shirin bo'ladi u. U yaxshi bo'ladi dorilanmagani. O'rikning danagi ham pul. Shu sababli ajratamiz deydi aya. Barkaklash vaqti har bir danak suvga solinadi. Donagini suvga quyib, donagini ham yuvib olamiz, donagini ham sotamiz, u ham ketadi. Pul. Keyin bir oy shunaqa ishimiz qiyin bo'ladi. Qishda mazza qilib yeb o'tiramiz, sotamiz barakaklarni, aylanishga boramiz. Xudo xolasa bu yil hojiga ketadilar amakingiz. Man keyingi yil boraman chunki. So'xning eng baland tog'i tomon yo'l oldik. Bir vaqtlar bu yerlar qarovsiz edi. O'zlashtirilgandan so'ng odamlar tomonidan obod qilina boshlandi. Rauf ota Sofiyev bilan suhbatlashamiz. Ota hozirda 83 yoshda. Bundan 44 yil avval tog' bag'ridagi 1 gektar yerni o'zlashtirdi. Bu yerni bog' qilishni aytganida odamlarning ko'pi ishonmagandi. Bog' qilaman desam, sen aynibsan dedi. U yetib bo'ladimi dedi. Men aytdim, u dunyo bino bo'lgandan beri bunga hech narsa qilmaganda odamlar. Ana shunda ariq turgan. Ariq yo'q. Keyin o'sha tomchi sug'urishni o'shanda boshlaganman. Tomchi sug'urish qilib, o'stirib, keyin ariq qo'zdim. Bir yilda ariqni bo'ri soyiga yetkizib, keyin sel kelar edi, qirg'izlarda poynovi kelar edi, keyin baylab sug'urib, ana shunga yetkizdim endi. Ammo kenglikda olma ko'chatlarini ko'kartirishning o'zi bo'lmadi. 3-4 kilometr naridan suv tashib kelar, har biriga tomchilatar edi ota. Shularni parvarish qilishga, xo'p, kechayu kunduz ishladik-da. Men olib kelmasam, u kampirim olib keladi 20 litr suvni. O'sha birinchi yili. Men bo'lsam, shaharda ishga kelayotib 20 litr suv ko'tarib kelaman. Ularda o'sha shisha, bo'shagan shishalarga quyib ketib ishga ketaman. İşte abitda borib, abitda qilib yana 20 litr suvni ko'tarib kelib, qaysi ko'rib ketaman, qaysida o'zroq bo'lsa o'shanga quyib ertagacha shu tomchi sug'urish, igna bilan tagini teshib qo'ydim. O'sha nam turtib turadi. Bu usti bitta ham xato qilmay o'sib ketamiz. Tog' olmasini shuncha qiyinchiliklar bilan yetishtirishning asosiy sababi savob va duo deydi ota. Olmalarni yetishtirishdan asosiy maqsad sotish emas, boshqalarga ulashish deydi 83 yoshli Nuroniy.
top pişkince odanlar kelip resim pakır bilenle o ketedi. Yiyip ketedi. Abitlerke kelip şeytilerde abit kıladı işçiler. Samimiy va mehnatkash suxliklarning faoliyatiga tahsin aytib, biz o'z manzilimizga qaytamiz. Rosti go'zal tabiat, toza havo yana shu manzilga kelishimizga unday beradi.